19-chi trek. 15-chi. Kunlar o'taverdi. Basantining mehr bulog'i qaynab, dilidagi barcha dard-alam, nafrat, hasad kabi tuyg'ularni issiz yuvib yubordi. U yana qadimgi shoh-shodon, shaddod Basantiga aylangandi. Dar haqiqat, uning o'yin kulgiga, g'azil-mutoyibaga, shohlikka suyagi yo'q edi. Bir qulfi dili ochilsa bormi, charxurib raqsga tushib ketar, dugonalarini davraga tortar, xandon tashlab kular, boshqalarini ham kuldirib, ichaklarini uzardi. O'sha kuni kundoshi bolasini ko'tarib hujraga qaytib kelganida, Rukmichindan ham "Bolam ajalning og'zidan qaytib keldi" deb ishongandi. Tili kalimaga kelmay, bolasini bag'riga bosgancha faqat xo'ngrab yig'lardi xolos. Lekin Basanti haligacha bir narsaning tagiga yeta olmay hayron edi. Rostdan ham, o'shanda bolaning joni qil ustida turganmidi, yo unga shunaqa bo'lib ko'ringanmidi? Bir karra boshidan kechirib, ko'zi pishgandan keyin u haqida boshqa o'ylamay qo'ydi. Bir kuni hammalari uyda o'tirganlarida Basanti o'zining novoylik qilmoqchi ekani haqida gap ochdi. "Uchalamiz baravar ishlaymiz", dedi u qat'iy ohangda. Dinuning qovog'i osildi. "Topgan gapingni qarayu. Gap bitta. Tandirni qurish menga tan. Keyin uchovimiz bel bog'lab ishga kirishamiz." Novoylik qilish haqidagi gapni Dinu hamon hazm qila olmayotgan edi. Basanti kulib dedi. "Nega ammamning buzog'iga o'xshab angrayib turibsan? Aytdim-ku, tandirni qurish menga tan deb. Shundoq yonimda bir parcha yer bekor yotibdi. Tandirni o'sha yerga quramiz. Buyurtmaga ham yopamiz, chakanaga ham sotamiz. Yonida issiq ovqat ham qilamiz. Asli bu yerda o'zi kimningdir tandirxonasi bo'lardi." Dinoning hamon qovog'idan qor yog'ardi. Bu ish unga qattiq malol kelayotganidan tashqari o'zi uchun haqorat deb bilayotgan edi. To'ylarda kerilib, qozon-qozon sarxil taomlar tayyorlash qayoqda-yu, arzimagan pulga non yopib sotish qayoqda. Biroq uyda ikki birday xotini bilan ikki birday bolasi bo'la turib ham shu paytgacha u na bir to'yga borib ovqat pishirdi, na bir ishning boshidan tutdi. Yana xo'p deyish o'rniga o'jarlik bilan so'z beray demasdi. "Men non yopishni bilmayman. Tamom, vassalom." Besh xonadondan uchtasigina qoldi. Bu bilan tirikchilik qilib bo'lar ekanmi? Tandir qurib olsak, uchalamiz birgalashib non yopamizda. Tandir qurilib, novoyxona ham tayyor bo'ldi. Basanti niyatiga yetgandi. U non ham yopa boshladi. Mitti Papu esa tandir atrofida o'ynab yurardi. Novoyxonaning eng birinchi mijozlaridan biri, xoh ishoning, xoh ishonmang, cho'loq bo'lakiyron bo'lganini aytmaysizmi? U sho'rlik Basantining firog'ida ado bo'lib yura-yura shu yerdan chiqib qolgan va qorni ochib qab novoyxonaga kirgan edi. O'sha paytda Dinu tandirga non yopayotgan bo'lib, Basanti uning yonida o'tirib, qozondagi masalliqni qovurish bilan ovora edi. Bo'lakiyron Dinuni tanimadi albatta. Cho'loqqa ko'zi tushishi bilan Basanti darrov yopinchig'ini yuziga tortib, unga orqasini o'girib o'tirib oldi. Ovqat yer ekan Bulakirom ulardan Dinu bilan Basantini "Bilasizlarmi, la'nati Dinu mening xasmi halolimni ikkinchi marta olib qochib ketdi. Eshitishimcha, ular shu yaqin atrofda turisharmish. Sizlar ko'rmadingizlarmi?" deb savol bera boshladi. Bunga javoban Basanti yopinchig'i ortidan kulib turib, asta Dinudan so'radi. "Ulardan so'rangchi, xotinlari kim degan ekan?" Bulakiyrom xotinning otini aytgan edi, yopinchiq ichidan Basanti yana ovoz berdi. "So'rangchi, xotinlari nega qochib ketibdi?" Shu tariqa Basanti anchagacha uni mayna qilib o'tirdi. Ovqatlanib bo'lgach, Bulakiyrom dedi: "Xudoyo sizlarni hech narsadan kam qilmasin. Jon ukajon, padar la'natdan xabar topib qolsangiz, mana shu yaqinda Chotxri sartarosh o'tiradi. Shunga aytib qo'ying, keyin nima qilishni men o'zim bilaman.
Shunday deya u hassasini do'qillatgancha yo'liga qarab ketdi. Basanti kulaverib, naq ichak o'zalayozdi. Novoylik baroridan kelmadi. Sababi novoyxona boylarning ikki qavatli uylariga juda yaqin joyda bo'lib, buning ustiga Ramesh Nagardagi oziq-ovqat do'koni ko'pchilik aholining talabini qondirib turardi. O'g'lini yelkasiga mingdirib olgan Basanti avtobus bekatidan hujrasi tomon asta qaytib kelardi. Chaqaloqlarni olib, Rukmi bilan Dino qishloqqa qaytib kelishgandi. Basanti hozirgina ularni avtobusga chiqarib qo'ydi. Unga birdaniga hamma yoq huvillab qolgandek tuyula boshladi. Avtobus konduktori avtobusga ularning yukini olishdan bosh tortib, Dino u bilan ko'p olishdi. Oxiri Basanti konduktorning qo'liga pul tutqazib, Dinoning mushkulini oson qildi. Konduktor javray-javray yukni olishga rozi bo'ldi. Dino Basantiga xotinim bilan bolamni qishloqqa tashlab qaytib kelaman deb va'da berib ketdi. Lekin uning qaytib kelishiga Basantining ko'zi yetmasdi. Qaytib kelmaydi. Mening unga keragim yo'q. Shunday bo'lgach, qaytib kelib nima ham qilardi? Rukmi bolasini bag'riga olib, avtobusda xursand o'tiribdi. Men tomonga bir sari qaramadi ham. Papuga ham bir og'iz gapirmadi. Gapirmasa gapirmasin. Dino papuni erkalamadi. Aqalli o'pib ham qo'ymadi ya. Avtobus yurguncha uni bir pas ko'tarib turdi-da, avtobus yurmoqchi bo'lganda menga tutqazib, teskari o'girilib oldi. Hey bevafoya, meni yana yer parchin qilib ketdi. Endi u qaytib kelmaydi. Endi u Rukmi bilan yashaydi. Ko'nglidan kechirdi Basanti. Havo ochiq bo'lib, borliqni ko'klamning xushbo'y hidi tutgan. Bunday oftobda yurish qanday maza? Chor atrof ham qish tamom bo'lganidan darak berib, ajib bir tarovat kasb etgan. Biroq Basantining xushi joyida emas. U bolasini ko'targancha bitta-bitta qadam bosib ketyapti. Papuni ko'tarib yurish Basantining belini uzib yuboray derdi. U dam sayin to'xtab, bir pas bolani yerga qo'yib olar, qadam tashlatib, oz-ozdan bolani yurgizar edi. Basanti shunday oldi-qochdi xayollarga g'arq bo'lib ketib borar ekan, orqa tomondan g'alati shovqin quloqiga chalindi. U yoq bu yoqqa alanglab qaradi. Bu qanaqa shovqin bo'ldi? Basanti ko'chaning narigi yuzidagi daraxt ortiga tikilib qarab turgan edi, uning o'ng tomonidan chopib kelayotgan qadam tovushlari eshitildi. Bir uyning devori tagida o'tirgan keksa etik do'st qutisini boshida ko'targancha xarsillab chopib ko'chani kesib o'tayotgandi. Devor oldida bir politsiyachi turib, kattakon misrang bilan so'rini buzardi. Yonida yana 3-4 ta politsiyachi bor edi. Hammasi boshiga ustidan arqon to'r qoplangan yam-yashil temir qalpoq kiyib olgandi. Bir pasda atrof qiyomat qoyim bo'lib ketdi. Qayoqqa qaramasin, politsiyachilar ko'zga tashlanardi. Bir joyda politsiyachi qo'lidagi tayoqni o'ynata-o'ynata kimnidir quvalab ketayotgan bo'lsa, yana bir joyda tayog'i bilan narsalarning abjag'ini chiqarardi. Ko'z ochib yumguncha atrofni shunchalik ko'p politsiyachi tutib ketdiki, Basanti shuncha politsiyachini dastavval qishloqlari buzilgan kunda ko'rgandi xolos. Yo'l chetidagilarni haydashyapti. Bu ovoz yashin tezligida atrofga yoyildi. Basanti papuni olib bir chetga chiqdi. Qarasa, bozor yo'lida g'altak sudragan bir meva furushni talay odam o'rab olib, mojaro qilyapti. U yerda ham shovqin-suron avjiga chiqqan, havoda tayoqlar o'ynagan, shu dam ko'chadan juda ko'p portaxol, olma va yana nima balolar har tomonga sochilib dumalab ketdi. Sal narida, chorahaga yaqin yo'l chekkasida o'tirgan meva furush sarosima ichida savatlarini uzalib-uzalib olib, tezlik bilan to'g'ridagi uyning hovlisiga terib qo'ymoqda edi. Dambadam, "Ol bu yoqqa, ol bu yoqqa" deb baqirib qo'yardi u. Chopib ketayotgan keksa etikdo'zning qutisi boshdan tushib ketdi.
va yerga tushishi bilan sharaqlab ochilib ketdi. Uning ichidagi asbob uskunayu ashqal-doshqonlar ko'chaga sochilib, tuproq bilan bitta bo'ldi. Keksa etikdo'zning o'takasi yorilgani shunchalik ediki, yerdan nimani olishni, nimani olmasligini ham bilmasdi. Sho'rlik dovdiragancha hadeb politsiyachilarga qarardi. Bu politsiyachining shu tomonga yugurib kelayotganini ko'rdi-yu, quti-putisini ham tashlab, o'zini bog' darvozasiga urdi. Quvurdan narida bir qandolatchining qandolati yarqiragan katta mis barkashi joyida ag'darilib tashlangandi. Shu asnoda qandolatchining shinni to'la xumiga zarb bilan tayoq kelib tushgan edi. Shinni varaqlab otilib, ko'chadan ariqcha bo'lib oqa ketdi. Yana oldingidek guvillagan ovoz quloqqa chalindi. Basanti ovoz kelgan tomonga burilib qaradi. Orqadan bir yuk mashinasi gurillab kelardi. Unda ham yashil temir qalpoq kiygan politsiyachilar o'tirardi. Mashina shitob bilan kelayotgandan Basanti darrov o'zini chetga oldi. Mashina o'tib ketgach, birozdan keyin Basanti mashina orqasidan chopib ketayotgan otasini ko'rib qoldi. Ber deyapman. Xaltamni ber. Hoy sohib, insofing bormi o'zi? Xaltamni ber. Qartayib qolgan chovtxri chopgan sayin sillasi qurib, oyoqlari dam-badam chalishib ketar. Shunda ham bor kuchini oyog'iga to'plab chopishga harakat qilardi. Eknidagi moviy rang ko'ylagi terdan jiqqa xol bo'lib ketgandi. U o'pkasi bo'g'ziga tiqilib xansirar, bo'g'ilib baqirardi. Shu alpozda hamon g'altak zambil, stol, sandiq va qanchalab ashqol-dashqol ortilgan mashina ketidan chopishini qo'ymasdi. Otasini bu ahvolda ko'rib, Basantining xo'rligi kelib ketdi va tomog'iga bir narsa kelib tiqildi. U esini tanibdiki, otasi uning nazarida qandaydir ulug', muqaddas bir zotga o'xshab ko'rinardi. Kelib-kelib, uni hozirgiday bosh yalang, aftoda hol, tinka madori qurigan nochor holda qandaydir mashina ketidan hayqaylab, xansirab chopib ketayotganini ko'raman deb siri xayolga keltirmagandi. Basanti turgan joyidan "Ota!" deb qattiq qichqirdi. Biroq Chotxri uning ovozini eshitmadi. Basanti uning orqasidan chopmoqchi bo'ldi-yu, biroq papuni ko'tarib olgani uchun uddasidan chiqa olmadi. Otasining moviy rang ko'ylagi endi ancha olisdan ko'rinardi. Mashina allaqachon ko'zdan yo'qolgandi. Baribir Chotxri qo'lini havoda silkita-silkita ko'chaning qoq o'rtasida hamon chopib borardi. Shu top Basanti ko'chadan chopib kelayotgan oysini ko'rib qoldi. U ham rang quti ochib, qo'lini havoda o'ynatgancha erini chaqirardi. "Hoy, qayting, qayting deyapman. Hoy dadasi, qayting." Oysining yopinchig'i yelkasiga tushib ketgan, o'zi oyoq yalang edi. Sho'rlikning baqirishga ham holi yetmay, ovozi tomog'ining allaqayerda tiqilib kelayotgandi. Azbaroyi sillasi qurganidan u yustupan ag'darilib tushadigan bir alpozda edi. Basanti oysini chaqirgan edi, lekin atrofdagi shovqin surondan oysi uning ovozini eshitmadi ham. Shu dam yana bir yuk mashinasi dunyoni boshga ko'targancha varillab o'tib ketdi. Shu dam katta-katta ko'cha tomonlardan chopib kelayotgan Gubindi ko'rinib qoldi. U xo'ngrab yig'lab kelardi. Gavdasi besonoqaligidan boyoqish zo'rg'a chopardi. Ikki qadam chopib, yig'lagancha qadamini sekinlatardi-da, yana chopa boshlardi. Bozordagi yirik-yirik do'konlar va tomosha talab gumashtalar do'konlardan chiqib tashqarida tik turishardi. Qandolatchilar, sartaroshlar, kirchilar, etikdo'zlar hammasi yo'l chetida qaldirg'ochday tizilib o'tirib olishgandi. Ular xonadonlarda malaylik qilib, kun ko'ruvchilarni qanday haydab yuborishlarini tomosha qilmoqda edilar. "Ana, urdi," dedi bir do'kon sipachasida o'tirgan semiz odam sonini qashlagancha.
Basanti bank binosining tashqarisidagi bir kichik obkashga osib qo'yilgan qatiq idishning tayoq zarbidan ko'chaga dumalab ketganini ko'rdi. Bog' oldidagi yo'lkada politsiyachilar qatiqchining idishlarini ana shunday tayoq bilan urib-urib har tomonga uloqtirmoqda edilar. Ana urdi, dedi yana kimdir. Sal narida politsiyachi poyabzal moylaydigan bir bolaning qutisini ko'tarib, shartta bolaning boshidagi qalpog'ini oldi-da, do'kon tomiga otib yubordi. Buni ko'rib turgan atrofdagi do'kondorlar xoholab kulishdi. Politsiyachining o'zi ham zavqlanib kulardi. Tezda qorangni o'chir, bo'lmasa o'zingni ham tomga uloqtiraman, dedi politsiyachi dag'dag'a bilan. Atrofda yana kulgu ko'tarildi. Basantining oysi ham ko'zdan yo'qolgandi. Toba, er-xotin sudralib qayoqqa ketishayotgan ekana? Basantining rangi devorday oqarib ketgan, ko'zlaridan yosh marjonday tizilib tushmoqda edi. Shundan keyin yana ikkitami, uchta yuk mashinasi uning yonidan o'tib ketdi. Mashinalarning hammasida politsiyachilar bo'lib, hammasiga kuch ortilgan edi. Kuzovda yakkam-dukkam oddiy odamlar ham ko'rinib qolardi. Bular narsalarini mashinaga ortilishiga qarshilik ko'rsatib, politsiya qo'lga olgan jinoyatchilar bo'lsa kerak. Shunda birdaniga Tandir Basantining esiga tushib qoldi. Hoynahoy, uni ham allaqachon tep-tekis qilib tashlashgan bo'lsa kerak. Harrakcha, yengcha, qozon, xamir qoradigan tog'ora hammasi tandir boshida qolavergandi. Basanti qo'rqib ketdi. Rukmi bilan Dinoni kuzatib qo'ygani chiqib ketayotganda qarab turing, deb bir keksa qo'shni xotinga tayinlab ketgandi. Basanti bog' yoqalab uyiga oshiqdi. Bolasini ko'tarib olgani uchun yurish ham unmasdi. Ko'ngli esa endi shoshishning hojati yo'qligini, bo'lar ish allaqachon bo'lganini sezib turardi. Muyulishga yetgandayoq hammasi tamom bo'lganini aniq sezdi. Hovlidan chang ko'tarilardi. Holbuki u yerda na politsiyachi, na mashina ko'zga tashlanar. Faqat bolalar ivirsib yurar edilar. Tuproq uyumi ustida ayri qilib qo'yilgan bir juft bambuk tayog'i tikkayib turardi. Bu ayriga Basanti chiroq osib qo'yguvchi edi. Supadan pastda kungurasi majaqlab tashlangan 10 shamli chiroq to'ntarilib yotardi. Shuning yonida 3-4 ta likopcha ham chil-chil bo'lib sinib yotibdi. Politsiyachilarning misrangi Basantining harrakchasiga ham kelib tekkandi. Chunki u ham qoq beledan sinib, tuproq orqasida oyog'i osmondan bo'lib yotardi. Buyra ko'rinmasdi. Hoynahoy tuproq ostida qolib ketgan bo'lsa kerak. Sopol kosachalarning ba'zilari supa ustida, ba'zilari pastda dumalab yotardi. Tandir sho'rligini misrang bilan shunaqangi savalashibdiki, bu yerda tandir qurilganiga birov ishonmasdi. Vayrona oldida turgan Basanti o'zining kunfayakun qilib tashlangan ro'zg'orini uzoq tomosha qildi. Shu payt muyulishdan o'tib kelayotgan Shiyoma bibi ko'rindi. Bozorda politsiyachilarni ko'rib yuragim bir narsani sezgan edi-ya. Borib ko'zim bilan ko'raychi, nima ekan deb keldim. Keyin u yoq bu yoqqa qarab so'radi. Dino qani? Haligi xotini qani? Sening tandiringni ham sog' qo'yishmas deb o'ylovdim-a o'zi ham. Shu yerda o'ynab yurgan bolalar ham Basantining oldiga kelishdi. Ulardan biri dedi: "Idishlaringizni politsiyachilar mashinaga ortib ketishdi. Xamir qoradigan tog'orangizni ham." Shunda ikkinchi bola qo'shimcha qildi. Kampir "Qo'yinglar, qo'yinglar" deb baqirgan edi, bitta politsiyachi uni so'kib berdi. Keyin tayog'i bilan urdi. Basanti miq etmay turardi. "Dino qani? Haligi xotini qani?" takror so'radi Shiyoma bibi. "Ular bu yerdan ketib qolgan, bibiji." "Ketib qolgan? Qayoqqa?" Shiyoma bibini endi tandirdan ko'ra Dino bilan uning xotini qiziqtirib qolgandi. "O'zlarining qishlog'iga ketishdi, bibiji." "Sen indamay jo'natib yuboraverdingmi?" dedi Shiyoma bibi Basantining yuziga tikilib.
Seni shu ahvolda tashlab ketaversinmi? Keyin Basantiga yana ham yaqinroq kelib, ko'rsatkich barmog'ini bigiz qilib dedi. Ko'rdingmi Basanti? Xuddi shunday bo'ladi, deb aytganmidim? Basanti kulib qo'ydi. Habibiji, aytgan edingiz. Men birinchi kuni bu odam yaxshi odam emas, bir kuni seni qon qaqshatib ketadi degandim-a. Basanti indamadi. Keyin jilmayishga harakat qilib dedi. Shiyoma bibi yana Basantiga ko'zlarini qadab so'radi. Nima qipti bibiji? Xo'sh, endi nima qilasan, tentak qiz? Qayoqqa borasan? Hech qayoqqa bibiji. Peshonamga bitgan shu arslondek o'g'lim bo'lsa, tag'in nima kerak menga? Basanti yerda likopchi sinig'ini o'ynab o'tirgan o'g'lini bag'riga oldi va hozirgina kelgan yo'liga qarab keta boshladi. Qayoqqa ketyapsan, Basanti? So'radi Shiyoma bibi. Otamning xaltalarini olib ketishgan edi. Bibiji o'zlari mashinaning orqasidan baqirib chaqirib chopib ketayotdilar. Oyim ham izlardan chopib ketdilar. O'sha yoqqa borib qaraychi, ular qayerda ekan. Shunday deb Basanti papuni bag'riga bosgancha nariga ko'chaga o'tib ketdi. Kitob nihoyasiga yetdi. Uni Munisa Rahimberdiyeva o'qidi.